Qashqadaryoda ham bor ekan. Voy, Instagramingda bir kunda 5,5 mingta qanday keldi? Qanday bir kun? Bir 5 soat bo'ldi. 5 soatda 5,5 ming. Неужели? Qanday bunga erishsam bo'ladi men? Senga ham, ularga ham o'rgatay. Bizga ham o'rgat. Bizlarga Qara, bularga o'rgatasan. To'g'ri bajarsa, ko'ngil ishonsa bo'ladi. Qanday? Profilimga. Profilimga. Meni profilimmi? Ha? Подписка o'zing qil. Mana подписка bo'ldi. Layklarni bos. Mana, Sen qancha ko'p layk videolarimga bossang, Mana. shuncha ko'p keladi. Bosaver. Mana. Любой bitta videomga. Rostdan keladimi, aldamaysanmi? Любой bitta videomga bitta Mana. Kommentariy yoz. Mana. Aha. Любой Instagramdan Chiqib ketay. Chiqib yubor. Aha. Qayta kir. Qanday? Qanday? Sizlar ham bitta подробно qilib ko'ring. Xuddi shunday qilsin. Любой bitta qiynalib yurgan do'stingizga ham yuborib qo'yavering. Menga qara, iymoning o'zing ko'rding. Menga qara, yo'q mana mashina. Yo'q. Lag'is qildingmi? Yo'q, bu yo'q bo'lmaydi buni. Yo'q bo'lmaydi. Ey, yoqaman onasini emsin. Rostdan kelsa yoqaman yana. Ko'rdingmi? Ko'rdim, malada Sizlar ham ishondim. Sinab ko'ringlar. Ishondim.